بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمتلي vatandoshlar bugun yana bir karra sizdek go'zal aziz insonlar bilan hamdidor bo'lish baxti iymonlashish baxtiga yaratgan Parvardigor musharraf ayladi Alloh taboraka va taolo bugun o'rganadigan hadisimiz zikrning fazilati mavzusida inshaalloh bo'ladi. Bir kuni payg'ambarimiz alayhissalom sahobalar bilan o'tirgan edilar. Ularga eng yaxshi, eng savobi ko'p amalni o'rgatmoqchi bo'ldilar va aytdilarki, "Ala unabbiukum bi khayri a'malikum va azkaha 'inda malikikum va arfa'aha fi darajatikum va khayrul lakum min infaqiz zahabi wal warqi va khayrul lakum min an talqaw 'aduwakum fatadribu a'naqahum va yadribu a'naqakum." Sizlarga podshohingiz bo'lgan Allohning huzuridagi eng yaxshi, eng pok darajatlaringizni yuqori qiladigan, siz uchun tilla kumush sadaqa qilishdan ham yaxshiroq bo'lgan, dushmaningizga yo'liqib bo'ynini urishdan va ular ham sizning bo'yningizni urishdan ham yaxshiroq amalning xabarini beraymi dedilar. Tabiiyki sahobalar ha Allohning rasuli xabar bering deyishdi. Shunda Habibimiz sallallohu alayhi vasallam uni qilasan buni qilasan demadilar. 20-30 ta narsani sanamadilar. Bitta narsani aytdilar. Zikrullohi taala. Ravohu Tirmiziy. Ya'ni bu Imom Tirmiziy rivoyat qilgan bu hadis aynan tavsiyalari payg'ambar alayhisalom nima bo'ldi? Alloh taoloning zikri dedilar. Mana bu hadisga e'tibor bering. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Allohning zikrida yashiringan fazilatlarni sanadilar. Eng yaxshi deyaptilar payg'ambarimiz. Eng pok deyaptilar. Darajatni ko'taradigan tilla kumushni sadaqa qilishdan ham yaxshiroq bo'lgan, jihoddan ham yaxshiroq bo'lgan, shahid bo'lishdan ham yaxshiroq bo'lgan. Ya'ni ulamolar ushbu hadisni shunday sharhlagan ekanlarki, birgina zikrda shuncha fazilatlar mavjudligiga asosiy sabab shuki, odatda zikrda riyo qilish ehtimoli kam bo'lar ekan. Boshqa amallaringizda boshqa odam ko'rib qolishi mumkin, lekin zikrda zikr aytuvchi zokir banda ichida Allohni zikr qilganini oldidagi kishi bilmasligi mumkin ekan. Garchi kichik bo'lib ko'rinsa-da, riyosiz amalning ajri ham, savobi ham beqiyos katta bo'lar ekan. Shuning uchun ikki kalima bilan aytiladigan zikrga beriladigan ajr riyolik ehtimoli bo'lgan boshqa ibodatlarga beriladigan ajrdan katta bo'lar ekan. Ha azlar, namoz va boshqa ibodatlarning fazilatlari bo'lganidek, zikrning ham fazilatlari bor. Abu Hurayra radhiyallohu anhu shunday dedilar. Al-baytul ladzi yuzkaru fihi yataraa li ahli as-samaa kama tataraa an-nujumu li ahli al-ard. Osmondagi yulduzlar bizga kechasi qanday porlab ko'rinsa, osmon ahliga yer yuzida Allohni zikr qilayotgan uylar ichi ham shunday ko'rinadi dedilar. Buni tasavvur etgan kishi zikrni naqadar ulug' fazilatga ega amal ekanini bilib oladi. Davud alayhissalom Ilohi, idza ra'aytani ujawizu zakirina ila majalisil ghafilin, fakassir rijli dunahum, fa innaha ni'matun tad'amu biha alayya dedilar. Qarang, Davud alayhissalom aytayaptilar, munojat qilib Alloh taologa. Ilohim, meni zikr etuvchilar majlisini tashlab, g'ofillar majlisiga ketgan holda ko'rsang, oyoqlarimni sindir deyaptilar. Mana shunday qilishing menga bergan ne'mating bo'ladi deyaptilar. Ya'ni oyoqlarni sinishligini zikrnidan qolishdan ko'ra g'ofillarni suhbatiga borishlik ana shu oyog'im sinishligi afzal deyaptilar. Zikrni hayotiy misol orqali tushuntiradigan bo'lsak, birov sizga falonchi odam sizni tilga olib, haqingizda juda maqtadi, iliq so'zlarni aytdi desa, shuni aytgan kishi taniqli obro'li odam, korxona rahbari yoki viloyat hokimi yoki mamlakat boshlig'i bo'lsa, albatta bu xabardan boshingiz osmonga yetadi. Xabarni eshitgan zahoti qanday qilib shunday ulug' odam mendek oddiy kishini tilga oldi ekan deb juda xursand bo'lasiz. Endi olamlar podshohi, barcha mahluqotlarning egasi bo'lgan Alloh taolo sizni tilga olsa, buni tasavvur eta olasizmi? Alloh aytayapti, bu baxtni qalbga sig'dirish mumkinmi? Baqara surasining 152-oyatida Alloh taolo shunday marhamat qiladi. Fazkuruni azkurkum. Shunday ekan meni yod etingiz, men ham sizlarni yod eturman deydi. Demak, zikrning eng ulug' fazilatlardan biri Allohdek buyuk zot ojiz va gunohkor bandasini zikr qilishi ekan.
Zero Alloh qaysi bandasini tilga olsa, yod etsa, u ikki dunyo saodatiga erishar ekan. Shuning uchun bo'lsa kerak, Alloh bandalarini ko'p zikr qilishga buyurib, Ya ayyuhallazina amanu zikrulloha zikran kasira. Ey iymon keltirganlar, Allohni ko'p zikr qilingiz deb marhamat qilyapti Ahzob surasi. Allohni ko'p zikr qilish uzotga bo'lgan muhabbatning belgisi hisoblanadi. Abu Nuaym va Daylami rahmatullohi alayhimo Oyisha onamizdan rivoyat qilgan marfu' hadisda ana Oyisha radhiyallohu anha qolat: "Man ahabba shay'an aksara zikrahu", rivoyahu Abu Nuaym va Daylami. Oyisha radhiyallohu anha kim bir narsani yaxshi ko'rsa, o'shani ko'p tilga oladi deganlar. Xabarlarda kelishcha bir banda qiyomat kuni Allohning huzuriga keltirilib, hisob-kitob qilinar ekan. Gunohlari ko'pligi, savoblari ozligi sababli do'zaxga haqli bo'ladi. Do'zaxga yaqinlashtirilgan paytida u qaltiray boshlar ekan. Shunda Alloh taolo: "Ey farishtalar, daftarga nomli amaliga qaranglarchi, biron savob amali bormikan?" deydi. O'zi bilib turibdi. Ular: "Ey Parvardigor, bir narsa topmadik" deydilar. Shunda Alloh taolo: "Mening huzurimda uning bir amali bor. Kechalarning birida u uyqusidan uyg'ondi va meni zikr qilmoqni xohladi, lekin uyqu g'olib kelib, meni zikr qila olmay uxlab qoldi. Shu sababli men uni mag'firat qilaman" dedi. Qarangki, Alloh taolo bandasini zikr ayta olmagan bo'lsa ham, ammo Allohni zikr qilaman deb shu niyatda uyqusidan uyg'onganini, uyqusi yana g'olib kelib uxlab qoldi, zikr qila olmadi, lekin zikr qilaman deb turdi-yu, uyqusi g'olib kelib uxlab qoldi. Qancha ajr savob etib, uning gunohlarini bahridan kechar ekan. Demak, Alloh haq subhanahu va taolo barchalarimizni zikrda bardavom bo'lib, zikrni fazilatlarida saodat, azizlik ko'rmoqligimizni yaratgan Parvardigor barchalarimizga musharraf aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.